Tavba, oltin chiqsin. Bu narsa xato emas, gunoh. Tanimagan, bilmagan odamlarni birini dilini og'ritish gunoh. Bag'ri toshlik. Bizni jangimizdan keyin o'sha ayolni qon bosimi ko'tarilib kasalxonaga tushgani eshitib, rosa kulgandik. Internetni pishirib qo'yibdimi, unga shu holda degandik. U ayol esa haliyam har kun ijod namunalarini qo'yib olqish olardi. Mening holim zabunligini sezmabman. Axir miyadan operatsiya bo'lish osonmi? Xotiram yo'qolsa nima bo'lardi? Yo operatsiyadan so'ng jinni-pinni bo'lib qolsam nima bo'lardi? Yoki umuman gunohlarimni yuvolmay o'lib ketsam nima bo'lardi? To'g'ri, men ham og'ir kunlarni ko'p ko'rdim. Endi o'ylab qarasam, o'z qilig'im o'z baxtsizligimga sabab bo'lgan ekan. Tik gapligim, mag'rurligim, mensimasligim, erdan ustunligimni ko'rsatishga urinish turmush o'rtog'im bilan ajralishimizga olib kelgan ekan. Bu haqda boshqa bo'limda yozaman. Ammo mening baxtsizligimda turmush o'rtog'im bilan boshqa aybdor yo'q. Mendan boshqa ham baxtsiz ijodkorlar tiqilib yotibdi. Nega hech kim dodlamayapti? Bosh yorilsa, telpakni tagida deb hayot sinovlariga ko'krak kerishyapti. Men kimning alamini kimdan oldim? Nega o'zim tanimagan, umrimda yuzini ko'rmagan insonlarni dilini og'ritdim? Ular endi meni kechirisharmikin? Aytganimni qildim. Opa bilan chat ochib gaplashdim. Kechirim so'radim. Axir men bir yosh kichik bo'lsam, buning ustiga aybni bor menda bo'lsa, kechirim so'rayman. Nima qilardi? Tushunchali ayol ekan. Meni tushundi. Uzrimni qabul qildi. Ko'nglim kengaygandek bo'ldi. Yaxshi niyat bilan namozga kirdim. Ruhan ko'nglim ko'tarilib, o'zimni yaxshi insonlar qatoriga qo'yadigan bo'ldim. Aslida hamma odam o'zini haq, to'g'ri, ezgu yo'lidagi kurashchi deb o'ylaydi. Hatto hayotning eng qoloq, eng past tabaqasidan bo'lsa-da, nigohi osmonlarda o'zini daho deb o'ylaydi. Ammo men keyingi paytlarda o'zimga ko'proq tanqidiy nazar bilan qaradim. Oqshomlari xayol surib qilmishim odamlarni ko'ngliga ozor bermadimikin deb o'ylaydigan bo'ldim. Shunaqa paytlarda sobiq turmush o'rtog'im haqida o'ylar, uni shafqatsizlarcha munosabatda bo'lganimda afsuslanardim. Eng oddiy misol. Ajrashganimizdan keyin turmush o'rtog'im bir hafta bolani ko'rishga kelishi, bir kun uyga olib ketishi mumkin edi. Ammo men qaysarlik qilib bolani ko'rsatmasdim. Aslida bizning ajralib ketishimizga sababchi bo'lgan birinchi odam qaynonam edi. Ertalab ishga ketib, soat 5da ishdan kelsam, undan keyin uy ro'zg'or ishlariga yordamlashsam, yugur-yugurdan tinmasam ham menga kun bermasdi. Ishga deb chiqib ketib, kechgacha daydib yuradi bu. Ro'zg'or ishlariga yordam bermaydi bu. Bo'yni yo'g'on, zo'm qaysar bu. Yana nima bu? Xullas o'tirsam upoq, tursam supoq edim. Avvaliga tilim jag'im yo'q edi. Chidardim. Ammo bolali bo'lgach bir yil uyda o'tirib, uning zuhumiga chiday olmadim. Adabada aytishib qoldik. Kechqurun o'g'liga yomonlab urdirgan kunni aytmaysizmi? Ota-onasi non beribdi. Adab bermabdi bunga. Men bilan tengma-teng aytishadi. Kattani katta, kichikni kichik demaydi. Xaluku bitta ekan, 10 ta bolali bo'lsa ham bahridan kech buni. Men bu so'zlarni o'z qulog'im bilan eshitganlarim. Ortimdan yana nimalar degan xudoga ayon. Ana shunaqa mayda chudalar natijasida erim menga qo'l ko'taradigan bo'ldi. Biroz janjallashsak, boshimga uradigan odat chiqardi. Bir marta devor yonida urganida u ham uning mushtini ham devordan aksini yedim. Shu tariqa boshim og'riydigan, boshimning chap tomoni uyishadigan bo'lib qoldi. Bu juda yomon oqibat bo'lishi mumkin derdim. Janjallarni birida shapati qattiqroq tekkanmi, yiqilib hushimdan ketibman. Qo'shnilar holdagi to'polonni eshitib, militsiyaga qo'ng'iroq qilishgan. Militsiya yetib,
kelib yerdagi qonga bilanib yotgan meni ko'rgan va erimni uchastka xonasiga olib ketgan. Meni tez yordam kasalxonaga olib ketgan. O'sha paytda qizcham 2 yashar edi. Bu gaplardan xabar topgan opalarim onam kasalxonaga yetib kelishdi. Kasalxonada men xushimga kelgan edim. Militsioner hammadan avval yugurib kelishgan. Mendan ko'rsatma olishayotgandi. Qaynonam shang'illab, o'zingni yomonligini ham aytinglar o'zini ham. Bekorga bolam vinovat bo'lib qamalib ketaveradimi deb janjal ko'targan. Opalarim qaynonamni tashqariga olib chiqib, haqqini berishgan. Xullas, bir kechada dunyo ostin-ustun bo'lib ketgandi. Meni do'pposlagani uchun erimni 3 yilga qamashdi. Qaynonam, erim, qarindoshlari kasalxonaga kelib yolvarishdi. Eringni gunohidan o'tgan deb. Men gunohidan o'tmadim. Suddan keyin erimni qamashdi. Oyim bilan borib, yuklarni uyga olib keldik. Ajrashish haqida ariza berdim. Ba'zan o'tirib o'ylab qolaman. O'sha tayoqlarning kasofati emasmikin bugungi kasalim? Boshimda o'simta paydo bo'lishi. Axir vujuddagi a'zolarni eng nozik, eng zaif nuqtasi, eng asosiy bosh axir. Xullas turmushimiz shu tariqa buzildi. Bu yerda qaynonamning gaplari asosiy rol o'ynagandi. Erim jahli tez bo'lgani uchun darrov musht ko'tarar, azobda qoladigan men edim. Turmushimdan ajralganimga 1 yilcha achinmadim. Chunki juda ham xafa edim. Aras dedim. Balki 1.5 gap qaytargandirman. Axir qurbaqani bossangiz ham vaqt deyishi turgan gap. Lekin boshga urib jazolash men uchun og'irlik qilgandi. Opamlar hatto kasalxonada onasiga qo'shib erimni ham urishgan. Doktorlar janjalni zo'rg'a bostirishgan edi. O'sha bo'yi turmush o'rtog'imni 1 yil ko'rmadim. 1 yildan so'ng esa amnistiyaga tushib qaytib keldi. Mahalla oqsoqollarini oraga qo'yib yarashmoqchi bo'ldi. Oyim yarashtirmadilar. Bir tayoq bad, bir tayoq badbaxt. Nobob tegib o'ldirib qo'ysa nima bo'lashadi? Vahshiyga beradigan qizim yo'q. Ko'p o'tmay oyim vafot etdilar. Oyim o'lmaslaridan avval hovli joyini nomimga sovg'a qilib topshirgan edilar. Keyin turmush o'rtog'im boshqaga uylanganini eshitdim. Endi bolasini ko'rishga ham kelmasdi. Shu holat 4 yil o'tib ketibdi. Bunday kunlarni birida taqdir taqozosi bilan uchrashib qoldik. Davomi bor.